Oyizli janonimning ko'ylagi hiltillaydi, oq ko'zli libosi oftobda yaltillaydi. Oyizli janonimning ko'ylagi. Hazillashasan man bilan, onang. Battar bo'l, kuchuk. Ey! Ha, dadajon. Voy, xudo. Nima ish aytib o'tiribsanlar? Yo'q, o'zimiz keliningiz bilan hazillashyapmizda. Av eting ishlar yeting. Tez tez yerlar og'darsan. Ey, yoshlar baribir. Yoshlik zo'rda, o'zimiz ham shunday beqiliq. Ha? Bir darding bormi? Nimaga kelding yonima? Dada, shu desangiz, keliningizni права ga o'qitmoqchiman. Ha? O'zi bir kelin qolaydi, права ga o'qimagan. Yo onang o'qiganmi права ga? Tavba qildim. Mana qarang, minaverayam, mashinangiz keliningiz-ku. Ay, yuzima soling o'g'lim, beraning bir. Tur, tur, o'qitsang o'qit. Menga qara lekin, erkaklar bo'lmasin, ayollar o'qitsin kelin. Mana o'zimiz Qorako'lda Real Avto degan joy bor ekan. Shu yoqda o'qisa bo'ladi, ayol o'qituvchilar ham bor ekan. Bo'lsa o'qit. Ha. Keyin kelin ay tanov. Mashina ham almashtiraylik. Assalomu alaykum, sing. Yaxshimisiz? Assalom, yaxshimisiz? Shu yerda ishlaysizmi? Ana, man xotinim shu yerga o'qishga qo'ymoqchi edimda, sizlarda anavi ayol instruktorlar ham bormi? Albatta, bizda ayol instruktorlarimiz ham bor. Ha, zo'r ekan. Ana, qanaqa toifalaringiz bor sizlarda? Da bizda barcha toifalarimiz bor. Bizning darslarimiz dushanba kundan shanba kungacha davom etadi. Bo'ldi, mana shunday, rahmat, bo'lmasa ertaga xotinim olib kelaman. Keyin ana o'zingizda savolim bor-da. Nima? Ishdan keyin vaqtingiz bormi? Yo'q. Xato qildingiz. ҷудоӣ шаҳлом.